umr yo'ldoshim bilan sevishib turmush qurdik. Borgan xonadonimda kenja kelin maqomini olish nasib etdi. Ovsinim mendan 7-8 yosh katta ayol edi. Qaynisingillarim esa uzatilgan bo'lib, bir hovlida ikkita kelin turardik. To'yim kuni ammam ovsiningdan ehtiyot bo'lgin. Ovsin ovsinga tosh otadi deyishadi. Deganida xolam esa Gulnorani halitdan qo'rqitmang, aksincha ovsin yangi kelinga bilmaganlarni o'rgatadi, deb qo'shimcha qilgandi. Kimning gapi qay darajada hayotimda aks etishini men hali bilmasdim. Ammo mendan avval o'sha xonadonga moslashib ulgurgan, past baland yo'lni xuddi men kabi bosib o'tgan yana bir ayol borligidan shodlangandim. Axir u ham yosh bo'lgan, oiladagi katta kichikning fe'li ham ko'proq unga ma'lum. Opa singildek bo'lib yashasak, hammasi yaxshi bo'ladi deb o'yladim. Biroq turmushning yo'llari mening qay darajada adashganligimni isbotlab berdi. Bir haftalik kelinchakman. Kir yuvmoqchi bo'ldim. Aksiga qaynonam ham yo'q edi. Ovsinimdan mag'zavani qayerga to'kay? O'ra bormi? Deb so'radim. Yo'q, bizda o'ra yo'q. Ana bu yerga to'kavering, deb tomorqani ko'rsatdi. Men ham u ko'rsatgan tomonga to'kdim. Oradan hech qancha o'tmay, daladan kelgan qaynotam men mag'zava to'kkan joyni ko'rdi-yu, fig'oni falakka chiqdi. Farosat bormisizda? Qanaqa ayolsiz? Ko'zingiz ko'rmi? Men u yerga urug'lik sochib qo'yuvdim-ku, deganicha baqira ketdi qaynotam. Men haligi kelinoyim aytganlari uchun gapim chala qoldi. O'ljasiga tashlangan burgutdek ovsinim menga ko'zlarini katta-katta ochib gapira boshladi. Nimalar deyapsiz? Men sizga narroqda o'ra bor, o'sha yerga to'king demapmidim? Nega menga tuhmat qilasiz? Dada, men bu kelinga aytdim. Uyaling kelin, hali yoshsiz. O'zingiz qilgan ishni birovga to'nkamang. Degancha qaynotam uyga kirib ketdi. Lol bo'lib qoldim. Xuddi birov yordam beradigandek chor atrofga alangladim. Yig'lab yuborishdan arang tiyilib turardim. Nega unday qildi? Mening aybim nima axir? Oshxona tomon yo'nalayotgan ovsinimning yoniga bordim. Kelinoyi, axir o'zingiz aytgandingiz-ku. Yo'q, men aytmagandim. Degancha masxara omuz kulgan ayol ko'zimga shunaqangi xunuk ko'rindi. Yo tavba. O'rtamizda bo'lgan voqeani qaynotamdan eshitgan qaynonam esa mening yonimni oldi. Hali yoshda o'rganib ketadi. Lolaxon, ovsiningizga o'zingiz o'rgating-da, deb ovsinimga sinovchan nazar tashladi oyim. Ovsinim esillab bo'lgancha chiqib ketdi. Katta kelinning tushganiga 7 yil bo'lgan esa-da, hamon farzandi bo'lmagani uchun unga qattiq gapirishmasdi. Ko'ngli siniq, battar siqilmasin, derdi qaynonam menga yolg'iz qolganimizda. Qolaversa, ovsinim erimning ammasining qizi ekan. Shu sabab qaynotam jiyaniga ko'proq yon bosardi. Ishdan kelgan erimga bo'lgan voqeani aytib berdim. Shamshod akam men bilmagan yana bir haqiqatni aytdi. Gulnora, Lola kelinoyimdan ehtiyot bo'lib yur. Men uning singlisiga emas, senga uylanganim uchun ham alami bor. Xuddi o'ljasini kutib yotgan ilondek, zahrini suqishga tayyor bo'lib yuradi. 7 yildan buyon tug'magan bo'lsa-da, singlisini o'ylagan dadam ularni ajratib yubora olmaydi. Yolg'izgina singlim xafa bo'lmasin deydi. Shuning uchun nima kerak bo'lsa oyimdan so'ra. Erimning ogohlantirishidan so'ng munosabatimni o'zgartirmadim-u, ammo o'zimga ehtiyot bo'lib yuradigan bo'ldim. Kunlar o'tib homiladorligimni payqadim. Ovsinim bo'yimda bo'lganini eshitib o'zgargandek bo'ldi. Men bilan iliq muomalada gaplashar, menga mehribonchilik qilardi. Hatto
ovqatni o'zim qilaman. Choyni ham o'zim damlab beraman. Siz dam olavering, derdi. Hayratlanardim. Balki o'zida bo'lmagani uchun men ham shunday bo'lay deb niyat qilayotgandir, deb o'yladim. Ammo 2 kundan so'ng menga suzilayotgan taomga nimadir sepayotganini ko'rib qoldim. Ko'nglim xijil bo'ldi. Kosadagi ovqatni qoshiq bilan kavlashtirib o'tirdim xolos. Rosti, yeyishga qo'rqdim. Mening o'tirishimni ko'rgan qaynonam, Gulnora, "Nega ovqat yemayapsiz?" deb so'radi. Negadir ko'nglim behuzur bo'lyapti. Ovqat tomog'imdan o'tmayapti, dedim ovsinimga sinovchan tikilib. U esa menga parvo qilmay, bamayli xotir ovqatni ichardi. Homiladorlikda shunaqasi ham bo'ladi. Ko'nglingiz tusagan narsani yeng. Bolamiz sog' omon tug'ilsa bas, dedi qaynonam mehribonlik bilan. Kunlar o'tib, mening qornim kattalashgani sari ovsinimning ham makr hiylalari ko'payib borardi. Mehmonga kelgan qaynisingillarimga meni tinmay yomonlardi. Ammo qaynonam esa aksincha meni maqtab, uning og'iz ochishiga yo'l qo'ymasdi. Bir kuni uyda uxlab yotsam, eshik ochilib yopildi. E'tibor qilmadim. Bir vaqt nimadir tiqirladi. Chorasiz bosh ko'tarib uy ichiga nazar soldim. Yerda ilon turardi. Qo'rqqanimdan baqirib yubordim. Ovozimni eshitib, qaynota-qaynonam yugurib kirishdi. Gazandani ketmon dastasi bilan o'ldirgan qaynotam, "Eshikni yopib yuring", deb tanbeh berdi. 9 oy davomida ovsinim qornimdagi bolamni tushirish uchun tinmay makr-xiyla o'ylab topardi. Biroq Xudo mehribon ekan. Vaqt soatim yetib o'g'illi bo'ldim. Hamma xursand, ayniqsa qaynota-qaynotamning quvonchi cheksiz. Ammo bu uyda bola boqishga ham qo'rqib qolgandim. Bolamga biror narsa qilmasin-da, deb xavotirda yashardim. Bir kuni uyda hech kim yo'q, qorong'u tushib qolayotgandi. Qaynonam kelavermagach, ovsinimdan bolamga qarab turishini iltimos qildim. U rozi bo'ldi. Ko'nglim allanechuk bo'lsa-da, bola begunohku, hech narsa qilmas, deb o'yladim. Ovqatimni qovurib, dimlab kelsam, bolam beshikda pishillab uxlardi. Ovsinim esa ko'rinmasdi. Ko'nglim tinchlandi. Yana oshxonaga qaytdim. Shu payt bolamning chinqirib yig'lagani eshitildi. Yugurib uyga kirsam, beshikdagi bolamning bo'ynida chayon turardi. Go'dagim og'riq azobiga chidolmay yig'lardi. Men esa qotib qoldim. Hozirgina hech narsa yo'q edi-ku. Kelinoyi, deb chaqirdim. U ovoz bermadi. Nima qilishni bilmay qoldim. Beshikdan yechib olgan bolani bag'rimga bosgancha yon atrofga alanglardim. Shu payt ko'zini ishqalab ovsinim nargi uydan chiqib keldi. "Voy, Samadjonni uxlatib kirib ketgandim-ku", dedi ovsinim. "Bolamni chayon chaqib oldi", dedim ko'z yoshlarim yuzimni yuvib. "Nima qilay?" "Men nima qilishni bilmayman", deb yelka qisdi ovsinim. Shu mahal qaynog'am kirib keldi. Gap nimadaligini bilgach, darrov kasalxonaga olib ketdi. Bolam tuzalib uyga qaytdik. Ammo ko'nglimda bu ayolga nisbatan nafrat paydo bo'ldi. Ilgari hurmatini joyiga qo'ygan bo'lsam, endi o'zgargandim. Men ham u bilan tengma-teng gap talashardim. Xullas, 2 kelinning janjalidan bezor bo'lgan qaynotam bizni bo'lak qilib chiqarib yubordi. 2-chi o'g'lim tug'ilganda qaynonam bolani ovsinimga berishimizni iltimos qildi. Men ko'nmadim. Ammo akasining baxtini o'ylab, erim bolani ularga berishga rozi bo'ldi. Chorasiz qolgandim. Bolamni berarkanman, xuddi yuragimni sug'urib berayotgandek sezdim o'zimni. Har kuni yig'lardim. Ayniqsa ko'kragim to'lib, og'riganda bolamning yig'layotganini his qilib turardim. Chidolmadim.
Oradan 3 gün o'tib qaynonamnikiga bordim. Hovliga kirarkanman, ichkaridan bolaning yig'isi eshitilardi. Bir muddat kutib turdim. Ammo ha deganda ovoz tinmagach, sekin ovsinimning uy tomon yurdim. Derazadan mo'raladim. Yalang'och holda yotgan bolam tinmay chinqirardi. U yig'lagan sari meni birov pichoq bilan nimtalagandek bo'lardi. Bir mahal uxlab yotgan ovsinim bolaning ovozi tinmagach yuziga bir urdi. Tarsaki 10 kunlik go'dakning emas, mening yuzimga tushgandek bo'ldi. Dotlab yubordim. Yugurib kirdim u bolamni qo'limga oldim. Senga Xudoim bilib farzand bermagan ekan, sadqayi ona ket degancha bolamni ko'tarib chiqib ketdim. Ovsinim yana yolg'onlarni to'qidi. Hatto uning aldamchi gaplari sabab erimdan ham kaltak edim. Ammo bolamni unga bermadim. Ehey, o'tgan yillar ichida uning qilmagan yomonligi qolmadi hisob. Erimdan ajratish uchun qilingan makr-hiylalar, fitnalar. Hammasiga chidadim, hammasiga sabr qildim. Yaxshi kunlarni kutib yashadim. Qaynonamgina meni to'g'ri tushunardi. Sabrli bo'ling bolam, derdi nuqul. Oradan yillar o'tdi. Ikki o'g'limdan so'ng ikki qizim tug'ildi. Hayot o'z o'zanida sekin oqardi. Qaynona qaynotam dunyoni tark etishgach, qaynog'am boshqa ayolga uylandi. Bitta uyda ovsinim kundoshi bilan yashashga mahkum bo'ldi. Katta o'g'limni uylantirganimizda to'yga aytish uchun ularnikiga bordim. Ovsinim kasal bo'lib, yotoqqa mixlangandi. Badaniga yiringli yaralar toshib ketgan ekan. Hatto tug'ishgan singlisi ham qaramay ketib qolibdi. Kundoshi esa eridan qo'rqqani uchun ham uni ko'chaga haydamas, biroq aksariyat hollarda bu ayol qarovsiz qolib ketarkan. Gulnora, sizga qilgan yomonliklarim o'zimga qaytdi. Meni kechiring. Ichimga kirib olgan hasad meni shu ko'yga soldi. Sizga hasad qilardim. Mening erim bilan munosabatim siznikidek emasdi. Bu menga ta'sir qilardi. Kamiga farzandli bo'lolmayotganimdan battar ichim yonardi. Qaynonam sizning yoningizni olganida yonib ketay derdim. Meni kechiring, deb yig'ladi. Menga juda ko'p jabru sitam yetkazgan bo'lsa-da, bu ayolga rahmim keldi. Erim bilan maslahatlashib uni uyimizga olib keldik. O'zim parvarish qildim. Biroq to'ydan bir hafta o'tgach ovsinimni tuproqqa qo'ydik. Bu dunyoda qilingan yaxshilik ham, yomonlik ham javobsiz qolmasligiga yana bir isbot edi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.